Assalomu alaykum qadrdonlar. Universal mavzu kanalidan doimiy kuzatuvchilari. Do'stlar, bugun mana Namangan shahrida, Chorsu dahasida kattakon gulbayram ketyapti. Buni ko'pchilik eshitgan. Bugun mana 26-may gulbayramidan videorolik tayyorlaymiz. Ko'pchilik tomosha qilish uchun kelishayotgan. Endi kela olmaganlar uchun mana shu videoni tayyorlaymiz. Mana qaranglar. Qanday chiroyli gullar bor-a? Namangan gullar shahri. Hozir mana shu gullar bilan tanishtirib chiqamiz. Undan tashqari hozir mana bu yerda kaktuslar bor mana. Chiroyli kaktuslar. Mana bunaqa katta kaktus ham o'stirilgan. Demak, videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, mana shunaqa sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Kanalni boshladik. Demak, gullar bilan tanishtirishni boshlaymiz. Qalaysiz, ukam? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana shu gullarni hammasini sizgami o'stirganmisiz? Ha, polning. Qishda anomal sovuqda qanday chiqdi bu gullar? Qishda o'tin, ko'mir, gaz yo'q. Bog'ingizdashmi? Xola, u 10 ming so'm evstoma. Qanaqa gul bu? Evstoma. Ko'p yillik gul. Ko'p yillik o'tgan yil olib ketganim, u qurib qoldi. O'zasi ko'p yillik, endi boqishi qo'lingizdan kelmasa, endi biz bir narsa deya olmaymiz. Demak, qarang. Demak, buni 10 ming so'm bu? Aha, 10 ming so'm. Ko'p yillikmi bu? Ko'p yillik. Ko'p yillik necha yillikka boradi? 5 yil, 6 yil, endi odamlar o'ziga bog'liq. Biz ko'p yillik deb aytamiz, o'zasi ko'p yillik. Mana bu gullarchi. Bu antiorum, xalq tilida o'zbekchasiga hali erkak baxti ham deyishadi. Qo'lingizni ushlab nasa qilingan. Erkak bargini ushlab, bundoq ko'rsatdi, mana mana shunaqa deb. Gullashi guli 9 oy turadi, bu karli kivisi. Bo'yi o'sib ketmaydi, o'sha 35-40 sm atrofida bo'ladi. Maksimalni 50 ta 60 tagacha gul bo'ladi eng kattalarida. Buni boshqa sortlari ham bor. Bu karlisi, bu giganti ham bor buni. O'tamiz unga ham keyin. Qarang, bu qanday ko'payadi bu? Bu yonidan ko'payadi, mana shuni mana shu yerlardan bo'lib-bo'lib ko'paytirsa bo'ladi mana. Kami bir 10 tacha bola beradi. Mana shu bolalari o'zin bo'lib qo'yilgan. Hozir mana shu bitta tuvak qancha turibdi? Qanchadan sotyapsizlar? Shtugimi? Mana shunda turishi. 140 ming so'm aytyapmiz, 100 ming so'm, 120 ming so'm. Ha, demak, 100 ming so'm mana shu tuvak-a. Yana kami bo'lishi mumkin. Ha, kami bor. Do'stlar, mana shu gul sizga yoqqan bo'lsa, mana ekranga nomer yozib qo'yamiz. Yozib qo'yganmiz, o'sha telefon qilib gaplashaverasiz. 100 ming so'm yana ozgina kam bor ekan. Hozir bu haqida gapirildi. Kelishamiz. Yana mana bu gullar qanaqa gullar bular? Bu peperomiya deydi, asosan haligi salqin suyadigan gul, xonaning ichiga, spalniyaga yaxshi. Ortiqcha o'sib ketmaydi, daqmatasi yo'q, joni qattiq gul. Joni qattiq, sovuqqa chidamlimi bu? Sovuqqa yo'q. Sovuqqa chidamli emas? Ha, sovuqqa chidamli. Puli qancha buni bitta? 10 ming so'm. Bitta tuvak 10 ming so'm ekan, mana shu qaranglar mana. 10 ming so'm. Gullar bayrami. Yaxshi, zo'r-zo'r gullaringizdan. Adenium bor. Adenium. Qayerdan? Vatani Janubiy Amerika. Hop, ko'p yil ko'p yillik bu, o'sha bitta ochilgan gul 10 kun 15 kun turadi. Obshiy gullarni hisoblasa, o'sha 1,5 oy 2 oy gullab turadi. Mana. Bonsai uzun vatanda odam daraxti ham deydi. O'sha tug'ilgan chaqaloqlarni hali buni bargini solib, qaynatib shunga cho'qintirishadi. Mana shu daraxt singari ko'p uzun haliga umr ko'rsin, shuni singari baquvvat bo'lsin deb. Naqa. Hozir bu necha yosh bu? Bu примерно 4 yosh. Bular hali 1 yoshga to'lmagan. Ha, bular yoshlar ha. Ha, o'tgan gullar festivaldan keyin urug'ini tashalgan. Qancha turadi bu? Bu narximi? Yo, buni sotilmaydi. Примерно sotiladigan bo'lsa 500 ming. Ha, agar sotiladigan bo'lsa 500 ming-a? 500. 500 mingga sotasizlarmi bu odam? Kelishamiz ular. Kelishamiz. Bolalari qanchadan mana bu? Bolalari 35 ming kam bor. 35 ming kam bor ekan mana bu bolalari. Tuvagi bilan. Endi hozir yana qaysi gulni ko'rsatasiz? Bu yerda gullar ko'p, endi har birini ko'rib chiqamiz. Yo'q, mana Mason begonia bor, mana balzamin bor mana, haligi xina gulam deyishadi. Uy guli, uyga. Ha, uy guli, xonani guli. Bular qancha buni? Bular 10 ming so'mdan. 10 ming so'm. Rasprodajim bayram uchun. Mana bu gulni narxini aytavering. Bu ham 10 ming so'm, asosan gulimiz o'sha narxi 10 ming so'm. Pastagilarini. Endi do'stim, modadagi hozirgi zo'r-zo'r gullar. Trenddagi gullar bular bor. Anu bor, bonsai bor. O'zi asli bularni vatani Yaponiya, lekin Xitoydan kelgan. Xitoydan kelgan-a? Ha, Xitoydan kelgan.
Qancha turadi u? 1 800 000 kam bor. 1 800 000 kam bor. Kalaga o'xshagan. Hop, mana bu gullar qanaqa? Bu ayol baxti, Sifatda film o'zasi kitobiy nomi. Bu ham ko'p yillik xonaki gul hisoblanadi. O'zbekiston iqlimiga to'liq moslashgan. Buni narxi 350 000 so'm, bitta tuvakka 2 ta kelgan bu. Ha, 2 ta kelgan. Lekin kami bor, ha? Kami bor. Mana shuni olib qanchaga sotasiz? Aniqroq. Aniqrog'i 250 000 qilib beraman. 250 000? Ha, o'xshaydi. Yonidagisi qanaqa? U gullagan? Bu bu antiorum, Moscow shassi deyishadi. Boyagina o'sha gigant sorti. Bu 250 000 so'm buni oxiri. Bu tropik o'sha davlatlarda o'sadi, qish bo'lmaydigan joylarda namgarchilikni yaxshi ko'radi, quyosh yoqtirmaydi. Ortiqcha yorug'lik shart emas, qorong'ida ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Mana bu pastdagilar qanaqa? Bu sikas palma. Asosan cho'lli zonalarda, yarim o'rmon joylarda o'sadi, bu ham ko'p yillik. O'sha primerni 1000 yosh, 1200 yilgacha yashaydi. Yo'q-a, mana shu-ya. Odamdan ancha ko'p yasharganda. Pul qanaqa buni? Bu 350 000 so'm, bunisi 550 000 so'm. O'zbekiston sharoitida bir marta bagyozada, bir yilda 100 yosh, 120 yoshida urug' beradi. Bir qopdan ikki qopgacha urug' beradi. Urug'dan ham bir yilda chiqadi. Urug' qattiq hisoblanadi. Demak, azizlar, bu yerda arzon, qimmat gullar bor ekan. Mana bu gul qanaqa bul? Gul. Bu meduza degan gul, rosa joni qattiq gul. Jon qattiq deganingizda qanaqa issiqqa qattiq chidaydimi yoki sovuqqa chidaydi? Algi suvsizlikka ham chidaydi, sovuqda ham yaxshi. Necha gradusgacha boradi? Primerni 5-4 gradus issiqda ham chiqaveradi. Sovuqda. Yo, Minskga yaramaydi. Minskga yaramaydi. Hali boshqalarga o'xshab 15-20 bo'lish shart emasdi. Pilsa. Puli qanaqa buni? 15 000 so'm. 15 000 so'm ekan mana shu. Like bosmaganlar, iltimos sizlardan bir donadan like bosib qo'yinglar. Xo'p, do'stim, qarang. Mana bu gullar ilgari bo'lar-da, ilgari gullardan-a bu. O'rdak burun deyishadi, kitobning nomi Rex begonia. Ko'p yillik hisoblanadi, bo'yi o'sha 1.80 1.5 metrgacha bo'ladi. O'sib ketaveradi. Ha, o'sib ketaveradi, shoqlab-shoqlab o'sib ketadi. Mana baglarni o'rabdan mana shoq chiqaradi. Buni qanchadan sotyapsizlar? 10 000 so'mdan. 10 000 so'mdan bitta tuvagi bilan-a? Shunaqa. Shunaqa, mana. Mana bu antiqa ekan-a, mana bu. Qanaqa nomi bu? Bu ham begoniya, begoniyani jami 260 xil turi bor. Bu ham begoniya. Begoniya bu. Begoniya. Bizga begoniya ekan-da bu. Mana. Aytaring, ashin pul qancha? 18 000. 18 000 ga. Karalevskiy geram bu. Flargoniya deyiladi bizda. 18 000 so'mga. Qalamchasdan ko'payadi, ko'p yillik. Bu karli kivisi yelona koy gullaydi. Qancha vaqt gullashi o'zingizga bog'liq, parvarishingizga. Buni puli qancha buni? 15 000 so'm. 15 000 so'm bitta tuvaga. Aha, 1.5 yosh hozirda yo'q. 1.5 yosh. 1.5 o'sha kesib qalamcha qilingan vaqtidan boshlab hozirgacha 1.5 yosh. Qalamcha bilan ko'kladim bu. Qalamcha bilan. O'sha bagini qalamcha qilib, kesib-kesib ekiladi. Ko'rsatish bo'layagi. Hozir ana shuni endi so'rayman dedim. Ana shu qanaqa gul ana shu? Bu bonsai, o'sha vatani Yaponiya. Bu narxi 1 800 000 so'm kelishadi buni. 1 800 000 so'm narxi. Xitoydan kelgan, lekin vatani Yaponiya. Shunarli zo'r ekan lekin. Tuvagi ham ajoyib ekan. Necha yosh bu? Bu 20 yosh bor. Bir-biriga kirishib ketgan bu. Ha, ozgina mehnat qilingan, mana simlari bor, to'qib qo'yilgan. Ha? Boshdagi sim boshqacha. Ha, u archaligi ham narxi bir xil. Ikkovi bir xil, ha? Ha, to'rtta bonsaimiz bor, to'rttasi ham narxi bir xil. Endi qarang, mana bu gullar qanchadan, mana bu uzumizli gullar. Bu flargoniya, bular 15 000 so'm qilib beramiz. 15 000 so'm? 5-6 xil rangi bor. 5-6 xil rangi bor ekan. Demak, hozir biz mana shuni mana shu yerda gullarni ko'rib chiqdik. Endi qarang, nomeringiz necha sizi? 93lik 884 1818. 18 va 18 ekranda ham turibdi. Biz esa keyingi gullarni ko'ramiz. Buni kartenziya emas. Xo'p, mana gullar. Gullarni ko'rib o'tyapmiz. Mana bu kaktus necha yosh bu? 63 yosh. 63 yosh ekan. Nomi nima? Ehona kaktus. Ehona kaktus. Sotilmadi yo sotiladimi? Sotilmas ekan. Demak, ketdik.
mana azizlar, gul bayrami Namanganda zo'r ketyapti, qarang, salqin havo. Salqin havo. Gullar esa juda ham serob. Bu yerda ko'zingiz quvnaydi. Gullarni tomosha qilib. Spesial narxlar bilan tanishtirib chiqdik, ma'lum bir gullarni. Endi sozgina tomosha qilamiz. Nima dedingiz? Keyin yana agar kerak bo'lsa, yana narxlarni tanishtiramiz. Gul bayrami. Aniqrog'i odamga yoqadigan bayram. Gul bayrami, pul bayrami deyiladi chunki ancha gullar sotiladi. Mana. Gullar. Gullar. Demak azizlar, bo'lmasa bunday qilamiz. Mana shu kaktuslarni hozir narxini so'raymiz. Qanaqa kaktuslar bu, aka? Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Mana shu imonni. Shu kaktus shu bo'ganiga, boqilayotganiga bir 3 yil bo'libdi. 3 yil bo'ldi. 3 yil, ha. Mana ko'raklari bor, mana ko'ralashib kelishdi hammalari. Nomi nima buni? Nomlari Veronskiy kaktus deydi. Veronskiy. Hozir bu sotiladimi yoki ko'rgazmaga chiqsa? Yo'q, sotiladi. Sal qimmatroq, sal bahosi qimmatroq buni. Nechi pul ekan? Mashinaning bahosi 200 ming so'm deyamiz. 200 ming so'm ekan. Unda biz xonadonga kaktuslarni ko'ramiz, yengil-yengil kaktuslar. Yengil kaktuslar bor. Mana bular qanchadan? Bular ashlar 10 mingdan dona so'm. Nomini aytib o'tkiting. Qanaqa bu? Bular cho'l kaktusi deydi. Cho'l kaktusi. Nom bo'lmagan, prosta cho'lmi? Ha. Bular ham 10 ming so'mdan. Ha, bular ham 10 ming so'mdan. Mana kattaroq uchun. Bular kattaroqlari 50 ming so'mdan. 3 ta ko'ra beryaptilar ash kishi. Bular gullaydimi, gullamaydimi bu? Gullaydi bilan. Bular o'zi gullashga kelganlar mana. Mana shu tengi ko'ra beryaptilar mashinalar. Bular gullayaptilar, ha. Mana bular ko'rayaptilar mana. Mana 2 kunni nahosda ochiladilar. Bular boshqachalar, bular 2 xil sortda. Bu ajoyib ekan bu. Bu qirob kaktus deydi. Mana uni qut kaktus deydi. Ochilishlari nihoyatda bitta ochilsalar tinmasdan ochiladilar. Qirov kaktus. Qancha mana shu bitta tuvak? Mana shu tuvakdagi 100 ming so'm. 100 ming so'm. Mana bu tuvak qancha? Mana shularni 70 ming so'm sotyapmiz. 70 ming so'm ekan bu. Bular ilon kaktus deydi mana ularni. Bu mana qarang, ilonga o'xshaydi haqiqatda. Ha. Bular bitta gullasa shu to'xtamaydi. Har bitta shoxdan 10-ta, 15 tagacha gullaveradi. Gullaveradi. Mana ular globus kaktus deydi. Ko'ralash boshlashgan. Mana globus kaktuslari. Bular qanchadan? 5 ming so'mdanmi? Bular 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan. Aha. Globus kaktusi mana gullash. Mana bu o'zimiz kaktuslar, u dekabris deydi uni. Dekabris. Bular ham kaktuslarning oilasiga kiradi. Ular ochilishi nihoyatda chiroyli ochiladi. Ha. Naqib yonimizda tosh atirgul bor. Mana bu atirgul. Aha. Tosh atirgul, ha. Ular ham kaktuslarning oilasidan. Kaktus oilasiga kiradi, lekin atirgul ko'rinishida. Ochilishi, ha, ular atirgul sifatida 10 ming so'mdan bular ham. 10 ming so'mdan ular. 10 ming so'mdan. Qimmat emas, arzon, ha, yaxshi hisoblanadi. Mana bu qancha? 20 ming so'm bular. Ular 20 ming so'mdan. 20 ming so'm kattaroqda endi. Aha, kattaroqlar. Mana bu kaktuslar qanchada? Bular 30 ming ham deymiz bularni. 30 ming so'm. Buni qaynana tili deydi. Ha, qaynana tili. Qaynana tili ekan mana. Hurmatli qaynanalar. Mana sizning tilingiz katsa qalman. Mana tillaringiz azizlar. Ha, nomi shunaqa. Ana bu gullar qanaqa mana bu gullar? Ha, bular oka lola madayman bular. Lola sifat. Bular mana shiflera bor, bular shiflera. Ha. Mana uni bular landish bo'ladi. Bular liliya sifati bo'ladi, bular landish oq gullaydi. Qarang, buni uyga ko'klatadimi yoki hovlidami, hali uy ichidami? Xonadonda. Xonadon hovlida. Yerga eksa bo'ladi. Yerga eksa bo'ladi, faqat qishda sentyabr oralarida olish kerak. Sentyabr oktabr olish kerak-a tuvakka. Aha. Mana pastagilar. Pastagilarimiz mushkambar bo'ladi. Mushkambar. Ha, mushkambar. Buni yerga eksangiz nihoyatda chiroyli bo'ladi. Mana shu 1 oy, 1.5 oy ichida gullash boshlashadi. Mushkambar. Shom paytida o'y hovlini hidga to'ldiradi. Sizlarda mana misol uchun gullar ko'paygani mana, hozir biz Namangan shahridamiz, o'zingiz ham Namangandansiz. Biz endi butun bir O'zbekistonni tomosha qilishadi. Endi qiziqib telefon qilsa, dastavka qilib yetkazib berasizlarmi? Albatta, kelinglar deysiz. Yo, albatta, yo'q, yetkazib beramiz. Ajsa, nomlarini nazar qilsa, qayerga yetkazib berish kerak bo'lsa, yetkazib masalan yetkazib beramiz.
nastavka qilib. Demak, unda biz nima qilamiz? Dalisha yana tomosha qilish boshlaymiz mana shu yerda. Mana bu kaktuslar ham ajoyib ekan, mana bu kaktuslar ham. Bular tog' kaktusi deyiladi. Tog' kaktusi. Necha yillik bu? Aşla 2 yıllık. 2 yıllık. Tez usarkanda. Aha. Rivojlanış tez bo'ladi bular. Ana shu bitta tuvakdagi qancha sotyapsizlar? Ash tuvakdagi 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan ekan. Xo'p. Tepadagi u tepadagilar bor, mana ular. Ular SSR paytdan bir bor-a, mana bular. Bular, ha, bular. Misol aloyinlarning turi bor bularning. Bular misol qadimgi aloyi deydi. Mana ular aloyi Vera deydi bularni, yonidagilar. Mana bular. Ha. Bular kosmetikski. Ha. Kosmetik ishlatsa ular. Ha, kosmetikski. Bular dorivorligi bilasiz. Mana bunisi dorivor-a? Ha, dorivorligi. Nihoyatda shifo bo'ladi. Qanaqa kasalliklarga? Oshqozonlarga, oshqozon, tomoq og'riq, shamollashlarga, gripplarga juda foydali, katta kuch narsasi bor. Oshqozonni nihoyatda chiroyli tozalaydi. Puli qancha buni? Ashlarni 100 yillik misin deyamiz. Kattalar. Aha. Mana shuni. Aha. Mana bu aloyi. Aloyini ularni 50 mingdan verasini. Ular kosmetik yuzdagi yuzdagi terilarni, dog'larni ketkazadi. Sepkilli narsalarni yo'qotadi. Yo'qotishda yordam beradi. Mana bular shifo. Ha, shifo ular. Xo'p. Mana bu yerda ham bor ekan mana. Mana bular qanaqa mana bular? Ular agava bo'ladi. Meksikaniki bu? Ha, bular chetniki. Meksikaniki. Bular qancha buni bitta tuvagi? Ular tuvagi 80 ming so'mdan deyamiz. 80 ming so'mdan ekan mana shu bitta tuvagi bilan gul. Endi qarang, ana bu yerda barga katta gullar ham bor ekan mana. Bular arma bo'ladi. Arma? Ha, arma. Arma. Nihoyatda yerga eksangiz juda katta bo'ladi. Barglar 1,5 metr, 2 metrga yetadi. Buni eshitishimcha hayvon yesa o'larkan, zaharlik. O'larkan, qurgandan yesa ham o'larkan. Shunaqa, uni hayvonga berilmaydi. Hatto qo'y narsaga, lekin manzarasi nihoyatda chiroyli, dekorativni bo'ladi. Yerga eksangiz tez katta bo'ladi. Sifatda barglari 1,5 metr 2 metrgacha yetadi. Yetgandagi shunaqa salqin bo'ladiki, buni dekorativni nihoyatda go'zal bo'ladi bu. Manzarasi go'zal bo'ladi. Juda chiroyli bo'ladi. Hozir bu mana bu qancha mana shu? Mashinalarini 50 mingdan sotyapmiz. 50 ming so'm. Aha. Aha. 50 ming so'mdan. Mana bu endi o'zimiz ilgariga qadimdan bor-a, mana shu mashg'ul. Bular geran bo'ladi. Geran. Geran. Bular nihoyatda o'zingiz surti ko'paydi, buni oq, qizili, pushtusi, malinaviy sveti. Har xil sveti. Atirgulligi bor. Bularni bitta tuvakdagisi 50 mingdan sotyapmiz. 50 ming so'mdan. Do'stlar, qaranglar, mana shu gullar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, atayin sizlar uchun ekranga nomer yozib qo'yganmiz. Xotirjam telefon qilib gaplashib, menga mana shu guldan kerak edi, qachon borsam bo'ladi yoki jo'natish imkoniyati bormi deb hamma savollarni mana shu insonga beraverasiz. Albatta. Xo'p, biz esa ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.